Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Ina to'y mebellari bir qator qisqacha обзор etib o'tamiz. Panda variantli to'y mebelimiz bu. 6 ishli shkaf. Krashin emniyatdan tayyorlanib turibdi. Turmalari hammasi arjasi içinde bahasini aytadigan bo'lsak 9,5 million so'm. Ina bu yoqda byudjetniy variant kerak bo'lgan bo'lsa, byudjetnisidan ham chiqarib qo'yibmiz. Rossiyskiy laminatdan tayyorlanib turibdi. Ina arjasi, turmasi, matrasi hammasi içinde 6 million 800 so'm bo'ladi. Variantlardan ko'p. Xudo xolasa bemalol telefon qilaverasizlar. Nomerlarimiz 99 021 38 32. Ina iminchiki variant kerak bo'lgan bo'lsa, iminchiki variantdan chiqarib beramiz. Matrasi içinde bo'ladi. 8,5 million so'm bo'ladi. Bir-bir like'lari bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Ina endi kupenli variant kerak bo'lgan bo'lsa, kupenli variant ham bor. Buni ham matrasi, turmasi hammasi içinde bo'ladi. 8,5 million so'm. Kupenli bo'lib ochiladi. Sifatli, sifatına gap yo'q. Kuxunli mebel kerak bo'lgan bo'lsa, kuxunli mebelimiz ham bor. Tayyorlab beramiz, zakasnoy ishlab beraveramiz. Har xil variantda ishlab beramiz. Nechki mebel kerak bo'lgan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Nomerlarimiz 99 021 38 32. Size yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolarimiz ham yetib boradi shunda.